Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. O'zbekiston telekanalida Agro innovatsiya tok shousi. Bugungi dasturimiz qish oyini so'nggi oyi hisoblanadigan fevralda avvalida 1-10 kunligida sizlar bilan yuzlashib turibmiz. Behudaga bu vaqtni yoki bu oyini boshini tanlamadik. Agar e'tibor berayotgan bo'lsangiz, studiyamizda ko'chatlar, sitrus mevalardan namunalar, in vitro usulda yetishtirilayotgan yangi ko'chatlarni ko'rishingiz mumkin. Demak, bahor yaqin. Bog'bonlarimizni bütün tanasiga chumoli o'rmalaydigan yoki bo'lmasa ularni tinchini buzadigan damlar yaqin. Shu ma'noda bugün sohani mutaxassislarini, to'g'rirog'i olimlarimizni, olimalarimizni, doktorantlarimizni taklif etganmiz. Bu akademik Mahmud Mirzayev nomidagi bog'dorchilik, uzumchilik va vinochilik ilmiy tadqiqot instituti jamoasi hisoblanadi. Bu tadqiqot institutining jamoasi bizni dasturimizda har yili kamida 2-3 marotaba ishtirok etishadi. Bu yilning hisobidan birinchi mehmonimiz bo'lib turibdi. Bizni bugungi oldimizga qo'ygan asosiy maqsadlarimizdan biri mamlakatimizda juda katta mevazor bog'lar, uzumzor bog'lar, sitrusli mevalar bilan bog'liq issiqxonalar ko'plab barpo etilgan va yana shu yo'nalishda harakatlar davom etyapti. O'z-o'zidan savol paydo bo'ladi. Mana shu yetishtirilayotgan yoki barpo etilayotgan bog'lar istiqbolli, ko'zlangan maqsadga bemalol yeta oladigan yoki serhosil, xaridorgir navlarni ekib, parvarishlarni boshlagan degan bir ishonch bormi degan savolam ehtimol sizda ham ko'ndalang bo'lib turgandir. Shu ma'noda bugun institut olimlari tomonidan ilmiy nuqtai nazardan yondashsak, qanday natija beradi yoki qanday natijalarni bera boshladi degan savollarga ham javob berishga harakat qilamiz. Nurjod aka, marhamat, institutni mas'ullaridan biri sifatida bizda mavjud shu kunga qadar ekilgan hali hosilga kirib-kirmay deylik, dastlabki meva nishonlarini bergan bo'lishi mumkin yoki berayotgan bo'lishi mumkin. Mana shunday bog'lar barpo etildi. Yaqin 5 yil ichida deylik. Istiqbolli bog'lar bo'la olayaptimi? Assalomu alaykum. Mana xabaringiz bor, ilmiy tadqiqot institutimiz 120 yildan ortiq faoliyat ko'rsatayotgan bo'lsa, asosiy yo'nalishimiz boya siz aytganingizdek, yangi seleksion mevali, keyin sitrus, rezavor mevali, uzum yo'nalishida asosiy faoliyat olib boramiz. Ya'ni bu respublikamizda 15 ta, har bir viloyatda bittadan, Samarqand ham Surxondaryo viloyatida 2 ta tajriba stansiyamiz bor. Ya'ni yaratilgan institutimiz olimlari tomonidan yaratilgan yangi istiqbolli eksportbop meva, sitrus, rezavor mevali o'simliklarni mahalliy sharoitga moslashtirish, ularni hosildorligini aniqlash, yangi agrotexnologiyalarni ishlab chiqish bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlari olib boramiz. Bu yo'nalishda asosan mana agrotexnologiya bo'lim boshlig'imiz Jamoliddin akamiz qisqacha gapirib o'tsa, hozirgi kundagi mavjud qilinayotgan yutuqlarimiz bo'yicha. Yaxshi, Jamoliddin aka, mana fikrimizni, bizni maqsadimizni eshitdingiz. Marhamat, so'z sizga. Darhaqiqat, meva va uzum mahsulotiga bo'lgan talab aholini soni oshishi bilan yanada talab kuchayib boryapti. Buni talabni qondirish uchun avvalambor o'sha bog'ni, tokzorni maydonini ko'paytirish kerak va o'sha mavjud bog' tokzorlaridan yuqori agrotexnikalarni ishlab chiqib, yanada ham hosildorlik oshirish bu hozirgi kunni dolzarb vazifalaridan biri turadi. Bizni shu akademik Mahmud Mirzayev nomidagi bog'dorchilik, uzumchilik, vinochilik ilmiy tadqiqot instituti shu yo'nalishlarda olib boriladi. Endi avvalambor ko'p hosil yetishtirish uchun
o'sha qiladigan bog'imiz uchun sifatli ko'chatlar yetishtirib berishimiz kerak bo'ladi. Sifatli ko'chat yetishtirish o'sha respublikamizda tuproq iqlim sharoitidan kelib chiqib ko'chatlar yetishtiriladi. Hozirgi paytida bu sohada eng dolzarb masalalardan bittasi mana global yil davomida yillar davomida mana issiq temperatura harorati ko'tarilib boryapti. Shuning uchun o'z-o'zidan shu bizda oldimizga shuni vazifa qo'yadiki, qirg'oqchilikka chidamli bo'lgan navlarni yaratish. Yoki qirg'oqchilikka chidamli payvandaklarni yaratish. Qolaversa, mana respublikamizda asosiy ko'pgina tuprog'i sho'rlangan tuproqlar. Sho'rga chidaydigan payvandaklarni tanlash, ularni yetishtirish eng asosiy masalalardan bittasi, sababi bog'imiz, tokzorlarimizda ko'p hosil, yaxshi sifatli hosil yetishtirish ko'chatga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun ko'chatchilik sohasida qator ishlarni amalga oshirilyapti. Mana shunday yaqqol misol sifatida demak, hozir shunday Xorazm viloyati sharoitida o'sha sho'rga chidamli olmani payvandaklari bo'yicha ish olib borilyapti. Yaxshi natijalarga erishilgan. Hazaras payvandagi olmasi payvandagiga shu ulangan ko'chatlarimiz shu respublikamiz sho'rlangan tuproq zonalariga juda ham mos keladi, chidaydi, o'sha yerga na beradi. Shuning uchun mana shunday yo'nalishda ishlar bor. Yoki bo'lmasa ko'chatchilik bu masalasida intikalar ko'chatlarimiz bor. Past bo'yli, pastki qismi, demak, kuchli o'sadi, o'rta qismi kuchsiz, eng tepasida navda ulaymizda intikalar ko'chatlar yetishtirilyapti. Shu ko'chatlarni yetishtirishda biz har xil usullardan foydalanamiz. Birinchi oddiy usulda qalamchilar yordamida ko'paytirish, ikkinchi usuli shu vegetativ payvandlab ko'chat yetishtiramiz. Yangi bir navni yaratgan bo'lsak, ularni tuman hosil qiluvchi moslamalar yordamida tejirib ko'rsamiz. Ko'paytirishda eng yana bitta usullardan biri bu hozirgi zamona usulda sog'lom ko'chat yetishtirish, in vitro ko'chatlarni yetishtiramiz. Bizda ko'chat yetishtirishda juda katta imkoniyat bor, shunga yetishtiramiz. Shuda in vitro laboratoriyamiz bor. Shuda ko'chat yetishtiramiz. Ularda qilayotgan ishlardan namunalarimiz bor. Ayni lahzalarda O'zbekiston telekanalida reklamalar vaqti va bizga qo'ng'iroq ham bo'lyapti. Ham qo'ng'iroqqa javob beramiz. Reklama vaqtida so'ng fikrimizni davom ettiramiz. Marhamat. Muhtaram do'stlar, siz O'zbekiston telekanalida Agri innovatsiya talk show'sini tomosha qilyapsiz. Hozirgina Jamoliddin aka siz bir qator yangiliklar haqida ma'lumot berdingiz. Xususan Hazoras olmalarini, payvandaklarini yaratyapmiz dedingiz, adashmasam. Mashhur Hazoras olmalari qadimdan o'zini tarixiga, o'zini mazasiga, o'zini xaridoriga ega bo'lgan olma navlaridan biri, to'g'rimi? Qizil olmasi nazarda tutyapman men. Qazorasi uni ham takki payvandak sifatida sho'rga chidamligi bilan ajralib turadi. Endi o'sha Xorazm Qoraqalpoq hududida o'sayotgan mevali bog'larimizda olma, uzum ham deylik, anor yoki bo'lmasa siz aytayotgan olmalar barcha o'sha bizda iqlimimizga moslashgan mahalliy navlarimizni. Siz aytayotgan qurg'oqchilik yildan yilga oshib boraversa o'sha tabiat injiqliklariga bardosh beradigan yoki o'sha iqlimga mos bo'ladigan navlarni yaratishimiz, ya'ni ko'paytirishimiz bo'yicha aniq reja bormi? Bir necha 10 yillikmi, 5 yillikmi? Bizda aniq rejalar bor, sababi bu muammo yechmasdan ilojimiz yo'q bo'ladi. Hozirgi paytida mana shu bir qirg'oqchilikka chidamli meva o'simliklarini, payvandaklarini o'zimizda yo'qlarini chetdan payvandaklarni olib kelib, berga olib kelib kolleksiyalarni barpo qilamiz, ularni ko'paytirib o'rganamiz. Haqiqatdan shu qirg'oqchilik chidaymi? Sho'rga chidamli payvandaklar bo'yicha shunday ishlar olib borilyapti. Misol tariqasida men ko'rsatdim. Bu yerda o'sha ilmiy xodimimiz o'tiribdi, agar o'zining fikrlarini aytar. Keling, u kishining ham fikrini eshitib ketaylik. Xo'p, bo'ladi. Keyin siz fikrni davom ettiramiz. Marhamat. Mikrofon bering. Ne'mat. Qani u kishi? Ne'mat. O'zingizni tanishtirib yuboring avvalo. Avvalambor assalom. Gapiravering. Avvalambor assalomu alaykum. Men Sherpoyev Ne'mat, akademik Mahmud Urzaev nomidagi bog'dorchilik, uzumchilik va binochilik ilmiy tadqiqot instituti tayin doktorantiman, 2-chi bosqich. To'g'ri aytdilar, men ustozimiz. Hozir mening ishim shu Xazaris olmasi bo'yicha payvandak olganmiz. O'zi Xazaris bu nav olmasi. Endi buni ham nav sifatida ham payvandak sifatida ham ishlatsa bo'ladi. Hozirda mening ishim o'sha Xazaris payvandagiga interkalar usulda ko'chat yetishtirish, bu degani interkalar degan tushuntirib o'taman. Interkalar bu oraliq bo'g'iz,
Ya'ni o'rtada joylashadi, pakana payvandak gulangan, pasi o'sha patbu Hazaras navi, o'rtasi M9 bo'ladi, tepasi nav bo'ladi. Siz aytayotgan payvandaklar aynan Hazaras tumani iqlimiga mos payvandaklarmi yoki chetdan olib kelinayaptimi? Yo'q, yo'q, Xorazmning hududidan. Xorazmning o'zidan o'sgan payvand, shu Hazaras payvandagi o'sha ham Qoraqalpog'istondan yaxshi bo'ladi. Xorazm viloyati sharoitida tuproq iqlim sharoitiga mos bo'ladi. Natijasini aytaylik. Siz hozir aytayotgan payvandaklar Hazarasda bo'ladimi, Xorazmda boshqa hududimi, Qoraqalpog'da bo'ladimi? Natijasi qanaqa bo'lyapti? Endi o'tgan mana 2022 yil men ilmiy tadqiqot ishimni olib borayotganda yana bitta narsaga guvoh bo'ldim. Bu urug'dan ekilgan Hazaras payvand taglarimiz chiqqan holda mana xabaringiz bor, suv tankisligi bizda. Urug'dan ekilgan dedingiz? Ha, urug'dan ekilgan. Qancha muddatda, qancha santimetr bo'ladi ekilgandan keyin? Bu ekilgandan keyin endi 1 yil bizda 1 yilda qancha bo'ladi? 50-60 santimetrgacha bo'ladi. 50-60 santimetrgacha bo'ladi. Ana shu urug'ni ekmoqchi bo'lib qiziqib turgan tomoshabinlarimiz bor-da, masalan, o'zi tajriba qilishni qiziqadigan yurtdoshlarimiz bor. Ular agar urug'dan ekadigan bo'lsa, nimaga e'tibor berish kerak, qanday ekish kerak, qanaqa munosabatda bo'lish kerak? Urug'ni kuzda ekish tavsiya etiladi, noyabr oyida, shu qattiq sovuqdan oldin 5 santimetr chuqurlikda ekiladi. Tuproqqa ustiga shu ana apilka sepib qo'ysa, bu ertaga qatqaloqni oldiga oladi. Ertaga bahorda yog'in yog'sa, qatqaloq bo'lib qolmaydi. Urug' yaxshi unib chiqadi. Kuzda ekilsa bo'ldi. Kuzda ekilsa unib chiqish davri bahorga to'g'ri keladimi shunda? Ha, bahorda to'g'ri keladi. Bahorda uspet qila olmay qoladi. Yer tayyor bo'lmay qoladi, cho'ziladi. Yaxshi. Ana o'sha urug'ni shunda olib shunda ekiladimi yoki uni ma'lum bir muddat suvga yoki biron bir oziqaga? Yo'q, yo'q, suv endi suvga ivitib qo'yilmaydi. Xo'p. O'zini shunda ekiladi. Endi saqlash uchun nimalardan, preparatlardan o'sha kimyo preparatlardan foydalansa ishlov beriladi. Ha, ishlov beriladi, lekin u suvga ivitilmaydi. Shunda o'zi. Tushunarli. Tushunarli. Shogirddan asiga sal qo'shimcha qildi. Marhamat. Hech qanday urug'ni to'g'ridan to'g'risi eksa boki ko'karmaydi. Buning uchun ma'lum miqdorda yarinoda sertifikatsi qumlash kerak bo'ladi. Siz o'sha stadiyasini o'tagandan keyin shu mevani turiga, urug'ni katta kichikligiga qarab qumlash muddatlari bo'ladi. Shu qumlatlarni bu aytmoqchi bo'lgan narsa qumlab bo'lgandan keyin ikkisi chiqa. Bo'lmasa u ko'karmaydi. Sababi qumlash muddati qancha? Qumlash muddati mevani turi, naviga, urug'ni katta kichikligiga, ya'ni mevalarda umumiy holatda 50 kundan 250 kungacha qumlash muddati bo'ladi. Shu muddat o'tagandan keyin urug' ikkisi ko'karadi. Salomat bo'ling. Buni nima uchun maydalatib so'rayapmiz? Chunki tomoshabinlarimiz hozir siz bilan bizning suhbatimizni diqqat bilan eshitishyapti. Shunga qiziqadigan yurtdoshlarimiz bor dedik. Ular qo'ng'iroq qilib turishibdi. Biz iltimos qilamiz, bizga savollarini SMS orqali jo'natsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Biz efirda sizlar orqali javob olamiz. Shuni yana davomida balki o'sha urug'dan chiqqan ko'chat buni hosil uchun emas, buni payvandak sifatida ichiramiz. O'sha ma'lum aytgandek, shogirdga 50 santimetr yetgandan keyin o'sha avgust oyida, o'sha po'stloqdan juda avgust sentyabrda oson ajriladigan paytida boshqa o'zimizga kerakli bo'lgan navni olamizda, keyin o'sha T shaklda kesib payvand qilinadi. Asosiy maqsad urug'dan payvandak yasash. Payvandak, chunki o'sha aytayapsizki, o'sha shurga chidaydi u payvandak. Boshqa yerda shur esa qurib qoladi. Bu payvandak ham bo'yi nisbatan pastroq bo'ladi. Mevamiz o'sha biz aytamiz pakana yarim pakanalarga bo'linadi. Yarim pakanalar pakanada bo'ladi. Yaxshi. Shu nuqtangizda payvandak sifatida biz anavda foydalandik. Urug'dan foydalandik. Urug'dan. Uni to'g'ridan to'g'ri ko'chat bo'lmaydi. Yovoy holatda bo'lib ketadi. Yashang. Mana masalani nihoyatda nozik tomonini ham aytib o'tdingiz. Yurtdoshlarimiz albatta bunga ahamiyat beradi degan umiddamiz. Endi masalani yana bir tomoni bor. Bu yetishtirilayotgan institut tomonidan tavsiya etilayotgan payvandaklar. Siz aytayotgan yangi Hazaras olmasidan yoki vodiydiki yoki xorijdiki biror bir navlarini o'zi mahalliy payvandakka o'rnatiladi, qo'yiladi, ya'ni payvand qilinadi deylik. Payvand qilinganda u urug'dan chiqqan payvandak, urug' ko'chat. Urug' ko'chat deylik, yaxshi. O'sha urug' ko'chat kasalliklarga chalinmaydigan, turli zararkunandalarni o'ziga chorlamaydigan, o'zini o'zi himoya qiladigan darajadagi payvandak bo'lib tayyor bo'ladimi yoki bo'lmasa
o'sha payvand qilish jarayonidan oldin unga ishlov berish kerakmi qo'shimcha yana biror narsa? Abdug'or aka, siz aytilgan muammolarni men aytib o'tdim-ku, lekin shunaqa payvandtaklarimiz bor, hamma payvandtak universal bo'la olmaydi. Mana sho'rga chidagan payvandtak kasallik ajratib olinadi. Ha, ular endi bu yo'nalishda ham shu olimlarimiz, o'sha doktorantlarimiz ishlab boryapti. O'sha payvandtakimiz ham kasallikka ham zarar ko'rgan chidamli payvandtaklar bo'yicha ham alohida yo'nalishda ishlab boryapti. Kim ishlayapti bu yo'nalishda? Bu yo'nalishda hozir bormi shu yerda? Bu yerda doktorantlarimiz ancha ko'rmay qaysi birlaring ishlagan deylar? Kim ishlagan? Bormi ishlaganlar? O'zini kasalliklar bo'yicha kim ishlagan? Yo'qmi bu yerda? Endi xo'p. Abdobir aka, men buni aytay, ko'rasizmi, har bitta payvandtagida o'ziga xos o'zining yo'li bor, o'zining xususiyati bor. To'ppa to'g'ri. Shu uchun bu ham katta fanni oldida katta muammo, haqiqatdan asar ko'rganlar bor. Zarga ayniqsa, mana o'tgan safar sizda ko'p ishtirishlarda uzum masalasida juda ham ko'p fikrlar bo'lyapti. Mana uzumni agarda biz ko'chatlarni chetdan olib kelishdi. Juda ehtiyotkorlik bilan o'sha Nvidia propagandasida tekshirilgan holatda ham agarda biz olib kelmasak, mana chet ellarda eng ko'p zarar yetkazgan uzumimizga flaksera degan zarar ko'ndasi bor. Ildizini ham yeb qo'yadi. Flaksera uzumzorlarimiz quraveradi. Shuning uchun qarang, bu yo'nalishda flakseraga chidaydigan payvandtaklarni olib kelib, o'rganib, bizda hozir tatbiq qilish dolzarb masala bo'lyapti. Shuni hozirgi paytda in vitro sharoitida Cobert yana qaysi bor? Ripus juda ko'p turlari bor. Shularni olib kelib ko'paytirishlari ma'lum deb bizga yo'llab qo'yilgan. Yaxshi. Mana hozir bizga qo'ng'iroq qilayotgan yurtdoshlarimizga aytib qo'yaylik. SMS orqali bizga savolingizni to'g'riroq jo'nating, biz javob beramiz. Birinchi savolga javob berib ketaylik. Demak, sizning institutingiz bilan hamkorlik qilmoqchi bo'lgan bir yurtdoshimiz iltimos qilyaptiki, institut telefon raqamini aytishsa deb. Marhamat, aytib yuboringlar, qaysi nomerga bog'lanish mumkin? Ya'ni hamkorlik qilish uchun 71 kodi bilan 224 42 42. Shu raqamga demak qo'ng'iroq qilsa bo'ladi. Institutga tushadi shunda. Yaxshi. Endi mana biz asosiy maqsadimizdan uzoqlashmagan holda yana bir masalaga sizlarni jalb qilmoqchiman. Mana biz istiqbolli navlarni yarata oldikmi, bog'larni yarata oldikmi degan masalani boshda qo'yib qo'ydik. Endi shunga qaytaylikda, haqiqatdan ham shu mavjud bog'lar institutni bevosita ko'magi bilan, yordami bilan, maslahati bilan yaratilgan bog'lar mamlakatimizda qaysi hududlarda bugun bor? Marhamat, to'rtalangizga savol. Endi qolganlarga ham savol. Respublikamizni hamma viloyatlarida deyarli bizlarni boya aytgandek 15 ta filialimiz bor. O'sha 15 ta filialimiz orqali 15 ta filialimiz o'zlaridan mavjud onalik bog'lari bor i hosillik bog'lari bor. Hamda ular asosiy institut tomonidan yaratilgan yangi navlarni hamda chetdan olib kelingan introduksiya qilingan navlarni ko'cha birlamchi ko'chatchiligini tashkil qilingan. Bu respublikani ko'chat bilan ta'minlash imkoniyati ham mavjud hozirgi kunda. Keling, qancha imkoniyatimiz bor. Demak, mana ertaga ko'chat bilan bog'liq masalada juda ko'p e'tirozlar, juda ko'p takliflar, istaklar paydo bo'ladi. Ayrimlar aytadi, men ko'chatni oldim, ko'karmadi deyishadi. Agar institutni joylardagi markazlari bilan bevosita aloqada bo'lib, aniq ishonch bilan olib pul to'lagandan keyin odam uni ertaga mevasini kutadi albatta. Shu ma'noda qaysi hududlarda qancha miqdorda bu yilgi mavsumga ko'chatlar yetishtirib qo'yganmiz, ya'ni institut tomonidan. Marhamat. Tomonda. Hozirgi kunda respublikamizdagi boya aytgan 15 ta filialimizda ko'chatlarni soni oz 3 million donaga yaqin tok ko'chatlari, 6 million donaga yaqin bu meva ko'chatlari yetishtirilgan. Meva. Ha, endi Abdug'o bu yerda yana bitta muammo kelib chiqadi. Biz yillar davomida ko'chat yetishtiramiz. Ko'chatni sotish, o'shani ana qilishda muammolar bo'ladi. Chunki muammolar bo'lishiga sabab bizda o'sha fermerlar oldindan, bir yil oldindan ko'chat shu bizni o'sha ilmiy tajriba stansiyalarimiz bilan bizni bosh unust bilan shartnomalar tush kerak bo'ladi. Shu shartnomaga binoan biz ko'chatni boki yetkazib beramiz. Shu asosiy bu ilmiy tajriba stansiyalarimizda asosiy vazifasi shu bo'lib hisoblanadi. O'sha
hem o şey her bir hududda tuproq qilimiga mos bo'lgan o'sha o'shirga reyinlashtirgan navlarni ko'chatini yetishtiriblar. Yaxshi. Demak, muhtaram do'stlar, mana Navoiy viloyatidan bizga xabar yollayapti. Navbahor tumanidan mahalliy bozorlarimizda qadri bo'lgan yaxshi navlar haqida so'rashibdi. Mayli, unga hozir biz kengroq to'xtalib javob berib ketamiz. Hozircha biz asosiy savolimizga qaytamizda. Institut tomonidan masalan Qashqadaryodami, Farg'ona vodiysidami, Samarqandmi, Jizzaxmi, qaysi hududimizda bevosita sizlarning markazlaring orqali ko'maklashib yaratilgan bog'lar bormi? Siz aytayotgan 3 million masalan yoki 6 million uzr turli meva ko'chatlari yetishtirilgan bo'lsa, ular biror joyga ekilgandir endi. Albatta, har bitta viloyatda o'sha bog'lar tashkil qilingan. Shu bizda asosi biza uni sutimizni yetishtirgan ko'chatni hisobiga. Katta rahmat. Endi Abdorga keyingi paytda shunday muammo bo'lyapti. Ko'chatlarni o'sha anavda sifat darajasiga baho berish kerak bo'ladi. Ko'chatdimi? O'sha navda anglatib sifatli bo'lish kerak bo'ladi. Shuning uchun ko'chatni sifatli bo'lishi, biza uni qanday yetishtirish texnologiyasini yetishtirish bizani vazifamiz bo'lib hisoblanadi. Keyin bu yetishtirgan ko'chatlarimizni har bitta anavda tajriba stansiyasi ko'paytirib o'sha hududlarga shu zamonaviy bog'liq barpo qilish uchun beramiz. Katta rahmat, baraka toping. O'sha qaysi hududda masalan deylik Qashqadaryoni mana u hududida, Surxondi mana u yoki Toshkent viloyatining mana u hududida shuncha bog' ekdik, yaratdik deb ayta olamizmi? Institutda bevosita ko'magi bilan. Uni ishlab chiqarish bo'yicha bo'lish kerak edi. Xo'p. Kim bor? Marhamat, marhamat. O'zingizni tanishtirib yuboring. Men Umarov Zafar. Şu akademik Mahmud Mirzayev nomidagi bog'dorchilik, uzumchilik va vinochilik ilmiy tadqiqot institutini o'zimni himoya qilish va karantin laboratoriyasi mudiriman. Hozirgi kunda Yevropa ittifoqining mablag'i hisobidan bizada asosan aytadigan bo'lsa, Qashqadaryoda 130 gektar rejalashtirilgan, o'tgan yili 60 gektar maydonda bog' yaratdik institutimiz tomonidan. Ya'ni Sirdaryo viloyatining Sardoba tumanida hozirgi kunda 71,500 ta ko'chat o'sha zarar ko'rgan aholi, boyaki 2020-yil toshqindan zarar ko'rganlarga biza ko'chat yordamida ko'mak yetkazib berdik. Har bitta aholi uchun. Bir lahza savollaringizni muhtaram bizga qo'ng'iroq qilayotgan yurtdoshlarimiz SMS orqali yuboring. Efir paytida biz undan foydalanamiz. Rahmat. Endi bitta gap. Mana zarar ko'rgan joylarga yordam beribsizlar. Lekin Qashqadaryoda 60 gektar maydonda bog' yaratdik dedingiz-a, adashmasam. Bevosita yangi bog' yaratildi. Ko'chatlarimiz bo'yicha hozircha qancha nani bir ishlab chiqarish bo'yicha hisobati bo'lish kerak, ishlab chiqarish bo'yicha. Bu yerda ilm fanni odamlari o'tirganda bizni bevosita ta'sirimiz atak o'sha nima desam, keng maydonda ko'p joyda bog' yetishtirilgan. Unda ma'nosi yo'q. Keng maydonlarda ekilganda ko'chatni sizlardan oladi, to'g'rimi? O'sha hozirgi ma'lumotlarga qaraganda, gaplaringizga qaraganda, agar shunday bo'ladigan bo'lsa, misol uchun institutda o'sha viloyatlardagi markazlaridan qancha miqdorda olib ko'chat ekildi yoki xorijdan olib kelingan bo'lsa, misol uchun masalan 500 ming dona yoki 200 ming dona masalan falon mamlakatdan, Yevropana falon mamlakatdan olma yoki nok yoki shaftoli olib kelindi deb ayta olamizmi? Ma'lumot bormi bizda? Chunki institut bevosita uni ertangi taqdiri bilan qiziqadigan olim sifatida jamoa. Mana keyingi bir 10-15 yilda tahlil qilib ko'radigan bo'lsak, mana oddiy Xorazm viloyati misolida bir fikr yuritadigan bo'lsam, men o'zim biz Xorazm viloyati Shovot tumanida sohibkor hududi bor. Bu hududda o'zi keyingi 20 yil ichida 450 gektardan ziyod bog' tashkil qilgan. Mahalliy sharoitda bog' tashkil qilingan. Shuni deyarli 50-60% ko'chati shu bizlarda Farg'ona viloyatidagi tajriba stansiyamizdan, Samarqand viloyatidagi tajriba stansiyalarimizdan olib tashkil qilingan bog'lar mavjud. Hozirgi kunda 450 gektardan ortiq maydonda bu. Salomat bo'ling. Ana shuni so'rayotgan edim. Bu hozirgi kunda o'sha aytganingizda olma, o'rik, uzum hamma xil mevan turidan bor. Bular deyarli hozir hosilga kirgan bog'lar asosiy. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda Qishloq xo'jaligi vazirligining matbuot xizmati tarqatgan 1-2 yil oldin mana shuncha bog' bugun barpo etiladi. Masalan, olmazor yoki shaftolizor yoki nok kabi yillik dasturlar e'lon qilinganida, o'sha e'lon qilingan dasturlar bo'yicha hech bo'lmasa 50% amalga oshdimi-kin, yo'qmi-kin deyapman-da. Siz
sizler yine biz vazirlikte işe yerleşmeyimiz deseleriniz, alım sıfatdaki münasebetleriniz. Koçat çetten kirip geliyordu mu? Ya ki sizlerin bir vasıta kömekleriniz bilen joylardaki deyilik, şey, markazlarınızdan, tecrübe markazlarınızdan alını yaptı mı diye mahçuman da. Eğer çetten kirip geliyorsa, onu ayıp yok. Çetten maşınca dolarına kirip geldi mesela. Aleyken biz de alımlarımızda, belki onge rakabatçı bugün koçatlarını almayatken buluşu mümkün. Doğru mu? Bana mavsum başlığını yaptı da. Hazır, etkenizde Respublika bu işe üçte yoğun alışta esası köçetçilik yolga koyulgen. Yani birincisi siz etken de çetten ekspert kılın etken köçetler. İkincisi mahalli ahalı var. Yani tamarkaları da yetiştiredigen. Üçüncü yoğun alış, bizlerde esası yoğun alış, bizlerde yoğun alış. Bağdatçılık İlmi Tatkat İnstitüttü ve onun tecrübe stansiyeler tamardan yetiştirilen köçet. Ötken yılda özü de tahminen 5 milyondan artık köçet realizasyon kılınken bizim institutumuz tamamen. Demek türlü tecrübe meydanlarında yetiştirilgen köçetler. Ümumi miktarı 5 milyon. 5 milyondan artık hazır. Ümumi yani de bana Cemal'dan hekim aytip gitti. Fermerler bilen daimi alakada buluş gerek. Şartnama kılışımız gerek degen gibi böyle yaptı da. Lekin bana şu şartnamalar. Hemşe kerek bulmagan paytda eslanadı da. Kerak bo'lgan paytda asli qachon bo'lish kerak shartnoma o'zi qachon tuzilish kerak o'zi marhamat siz tushuntirib bera qoling bizani ilmiy tadqiqot institutimizda biotexnologiya laboratoriyasi mavjud unda asosan laboratoriyamiz hujayra va to'qimalar kulturasiga mo'ljallangan laboratoriyamiz ya'ni o'simliklarni usul nuqtalaridan apikal meristemalaridan adventiv kurtaklaridan biz ko'chat yetishtiramiz. Ya'ni sun'iy oziqa muhitlari yordamida ularni o'sha birinchi, ikkinchi, nolovoy qochirma oziqalar deydi. Ya'ni garmonga boymaga bo'lmagan oziqalarni ko'paytirib olamiz va ularni in vitro asosida, ya'ni in vitro usullarida ko'chat yetishtiramiz. Ko'chat yetishtirish asosan bizning laboratoriyamiz payvandaklarga mo'ljallangan. Undan tashqari rezavor mevalarga, malinalarga, qulpnaylarga ham mo'ljallangan. Agar o'sha eminni payvandak muammosi bo'yicha murojaat qilsa, bir yil oldin bizga bemalol shartnoma tuzishimiz mumkin. Mana shu hozir studiyada ham o'sha bir yil oldin bizga bilan shartnoma tuzgan klasterlarimiz mavjud. Bora, u kishi bilan suhbatlashsak bo'ladimi? Bo'ladi bizga. Marhamat, ularni suhbatga chorlashdan oldin men bir ikki namunalarni qo'limga olaman. U kishi qani? Marhamat, siz o'zingiz tanishtiring avvalo. Assalomu alaykum. Men Toshkent viloyati Quyi Chirchiq tumanidan Business Garden Park MC rahbari Nosir Farhodman. Bizde yerimiz ko'chatchilik ve bog'dorchilikka ixtisoslashgan. Hozirgi vaqtda ko'chatlarni biz shredder bilan kelishib, demak institut jamoasi bilan kelishgan holda. Ha, ularga buyurtma qildim. Hozir qildik 100 mingta malina ko'chat va rezavor mevalardan manzarali ko'chatlardan to'r xil, ulardan 50 mingta, keyin mevali daraxtlar uchun payvandaklar buyurtma qildik. Yaxshi, endi bitta savol sizga. Hali dasturimizni efirga tayyorlashdan oldin, chiqishimizdan oldin bir telefoningizda menga siz qulupnoylarni va to'g'rirog'i malinani ko'rsatdingiz-a, yirik malinalar. O'sha ko'rsatgan malinalaringiz institut jamoasi tomonidan yetishtirilganmi? Yoki chetdan olib kelganmisiz uni? Uni bosh chetdan olib kelib, hozir shu yerda ko'paytiryapmiz. Olimlar bilan hamkorlikdami? Ha, olimlar bilan hamkorlik. Namuna olib kelgansizlar demak. Qaysi mamlakatdan olib keldingiz? Yevropadan. Yevropadan keldim. Yaxshi, mayli. Yevropadan kelgan bo'lsa, dastlabki hosil olinganmi? Ha, olindi, bu yil olindi. Xolis ayting. Bu yil 2 sotli joyga ekib, 2 sotli joyga ekdingiz? 2 sotli joyga ekilib, haftasi 2 martadan terib 20 millionlik daromad oldik. 20 millionlik 2 sotx maydondan malina ekib daromad qildingiz. Ha. Endi biz Toshkent viloyati shu Yuqori Chirchiq tumanidagi xonadon sohibalar bilan gaplashganimizda ular asosan malina yetishtirishini 100-200 milliongacha daromad qilishlarini aytgan edi. Siz 2 sotx maydondan 20 million daromad qildingiz. Endi oddiygina chamalab ko'radigan bo'lsak, shu maydoningiz 20 sotx bo'lganda qanchaga chiqadi? 200 millionga chiqadimda. Salomat bo'ling. 200 millionga chiqadi. Mana oddiygina arifmetika, mana yurtdoshlarimiz hozir ko'plab savollarni telefon orqali bizga yo'l SMS orqali yo'llayapti. Uni ko'rsatuv nihoyasida o'qib eshittiramiz, javoblar olamiz. Endi
institut bilan qilinayotgan hamkorligingiz ishingizni sifatiga, samarasiga qay darajada ta'sir qildi? Foydasi bor ekanmi, yo'q ekanmi? Foydasi bor. Nitro laboratoriyadan chiqqan ko'chatlar bu kasalliklardan xoli bo'ladi va tez tayyor bo'ladi ko'chatlar. Masalan, 100 mingta ko'chat qilish uchun 1 gektar joy kerak menga. Bu joyda ular katta joy talab qilinmaydi. Kichkina joyda 100 mingta ko'chat tayyorlasa bo'ladi. Ko'chat yetishtirish bo'yicha. Da. Misol uchun hozir dasturimizni ko'rib turgan yurtdoshlarimiz albatta aytadi, mana qo'ng'iroq ham bo'yotibdi. Qo'ng'iroq qilayotgan yurtdoshlarimizga aytib qo'yamiz. SMS orqali bizga savollar jo'natavering, javob beramiz albatta. Endi siz aytayotgan kichkina joyda 100 minglab ko'chat yetishtiradigan bo'lsak, bu Qoraqalpoqdanmi yoki vodiydan yoki janubiy hududlarimizdan yoki Toshkent atrofidan menga misol uchun 50 ming dona yoki 100 ming dona yoki kamroq ko'proq ko'chat kerak desa, sizga ro'para qilish yoki murojaat qilish mumkinmi? Ha, mumkin. Hamkorlik qila olasizmi? Ha, hamkorlik qilamiz. Yashang. Endi bitta xolis gap aytib keting. Malina yoki namatak yetishtirish uchun alohida maydonlar shartmi, shart emasmi? Qanday sharoitda qanday hosil olish mumkin? Endi bu malinalar Yevropa va chet davlatlarniki bo'lgani uchun bir xillari quyoshimizga sal qiynaladi. Shularga ustlarini biz yopib osha qora maxsus setkalar bilan yopib oldik hosilda. Endi bo'lmasam o'rni kelganda mana hozir yana qo'ng'iroq bo'lyapti. Siz telefon raqamingizni ayta olasizmi hozir? Tinglab odamlarimiz o'ziga kerakli nomeringizni yozib olishdinda siz bilan aloqaga chiqishsin. Marhamat, telefoningizni ayting, telefon raqamingizni. 97lik 762 762 95 82. 82. Kimni so'raydi? Nosirov Farhod. Farhod akani so'raydi. Rahmat. Endi domla siz navbat sizga xullas, marhamat. Men Karim Husnuddinman. Mana shu o'simliklar fiziologiyasi va agrokimyo laboratoriyasini mudiri bo'lib ishlaymiz. Hozirgi kunda aynan boyagi savolingizga javob bermoqchi edim. Rahmat. Sag Agro Samarqandda joylashgan bog'dorchilikka ixtisoslashgan bu kompaniya bilan birgalikda hozir aynan ish olib bormoqdamiz. Bu yerda biz tuproq tahlillarini olib bordik. Bu tuproq tahlillarida tuproqning sho'rlanishi, agrokimyoviy tahlillari, barcha undan tashqari toksik elementlar bilan ifloslanish holati va pestitsidlar bilan ifloslanish holati bo'yicha biz namunalar olib, umumiy 2 yillik ma'lumotga ega bo'lib, endi biz bo'sha bog'dorchilikka ixtisoslashgan kompaniyani ekologik 3D kartasini qilib beramiz. Mana shu ishlar bilan biz bog'dorchilikka ixtisoslashgan yoki bo'lmasa aholi nimalarga ham biz o'zimizni xizmatimizni ko'rsatishimiz mumkin va undan tashqari ilmiy tadqiqotlar ham olib boramiz. Salomat bo'ling domla. Umuman rivojlangan mamlakatlarda, ya'ni bog'dorchilik nazarda tutyapman. Bog'dorchilik, dehqonchilik rivojlangan mamlakatlarda asosiy masala kelib ilmga taqalayotganligini va ilm bilan hamkorlikda ish olib borayotgan dehqon, fermer yoki boshqa tadbirkorlarni faoliyatida natija bo'layotganini biz o'qiymiz ijtimoiy tarmoqlarda yoki informatsion kanallardan eshitamiz. Mana Quyi Chirchiqdan kelgan Farhod aka mehmonimiz sizlar bilan hamkorlik qilyapti. Demoqchimanki, har bir yurtdoshimiz o'zini qiladigan dehqonchiligini, bog'bonchiligini yo uzum bo'ladimi, mevazor bo'ladimi, asosiy masala ilm. Ya'ni tuproq tarkibidan boshlab qaysi turdagi mevalarni eksak yuqori hosil olishimiz mumkin degan masala ham kelib chiqadi. Mana siz Samarqandni misol keltirdingiz. Bu mamlakatimizning barcha hududini mana shunday qamrab olish kerak va shu shaklda bo'lish kerak. Endi in vitro bo'yicha yana sizga bir murojaat qilmoqchi edim. Adashmasam, bizning dasturimizda bundan 4 yillar oldin ham in vitro haqida gapirgan edik. Va natijalarni o'sha paytda anchagina natijaga erishamiz, yaqin yillarda mana bunday bo'ladi, mana bunday bo'ladi degan gaplar bo'lgan edi. Bugun qaysi hududlarda sizlarni, deylik, ko'chatlaringizni olib, dastlabki hosilni olayotgan fermer yoki klasterlar bor? To'g'ri aytdingiz. Hozirgi kunda endi mavzuni sal chuqurroq qilib tushuntirib bersam, marhamat. Xalqimizni, o'sha aholining o'rtasida ham, men bular hozir klasterlar ham savol bergan. Bu
vegetativ yo'llar bilan ko'paytirsa ham bo'ladi degan savollar qo'yilgan da, bular o'zlari qo'ygan. Hozirgi kungacha ham qo'yadi. Lekin in vitro da ko'paytirilgan hujayra muhandisligi asosida ko'paytirilganda ham ishonchli, turli xil kasalliklardan xoli bo'lgan va hozirgi kunda bizda laboratoriyamizda 14 tadan ortiq payvand taglarimiz mavjud. Danak va urug' mevalari 14 xildagi, ya'ni o'sha urug' mevalari deymizmi, donak mevalari deymizmi? O'sha shurga chidamli, stress omillarga chidamli bo'lgan payvand taglarimiz mavjud. Bizani laboratoriyamiz ochiq maydonda qancha bor? Juda ham ko'p endi. Qancha gektarda bor? 100 ming gektardan ortiq joyda bor bizda. In vitro usulda yetishtirilgan qo'y. In vitroda hozirgi respublikamizda 11 ta in vitro laboratoriyasi bilan shug'ullanadigan bo'lsa, deyarli hammasi payvand taglar bilan shug'ullanadi. Ochiq maydonlarga ekilganmi demoqchi? Ha, ochiq maydonlarga ekilib, ularga payvand qilinadi. Juda ham yaxshi. Mana endi savolni ana qilmoqchiman. Ayting, ayting, marhamat. Aholimiz o'rtasida shunday narsa bo'ladiki, xususiy fermerlar bor. U ko'chatchilik bilan shug'ullanadigan. Ular olib keladi-da, urug'idan olib kelib ekib qo'yadi. Ma'lum bir 15-20 santimetrga borgandan keyin kesib qo'yadi. Payvand qilmasdan yonidan chiqargan shoxlarini ham chiqarib sotayotganlari bor. Aholi shundan odamlarni demak o'sha pul qilish uchun aldayotganlar ham bor. Shunaqalar ham bor. Tadbirkorlik qilmoqchi bo'lgan. Shunaqa tadbirkorlik. Tayyor tadbirkorlik. Endi bizaga agar murojaat qilmoqchi bo'lsak, klasterni, fermer xo'jaliklarini bir yil oldin nima deydi, shartnoma asosida qilsa, biz payvandga yetkazib beramiz. Misol uchun urug' mevalilar bo'ladimi, ya'ni nok yoki olmalar bo'ladimi, payvandaglarimiz bor. Nok deymizmi yoki Fox 11, Fox 9, Ayva A degan payvandaklarimiz mavjud. Yaxshi, o'sha siz aytayotgan payvandaklarda hosilga kirgan biror bir qismi bormi? Dastlabki nishona bergan. Ha, hozir Qibray tumanida eng katta miqdor katta maydonda bor. Bularda ham bor. Garden biznes anaqasida yo'q. Farhod aka. Farhod akada bor-a? Ha, bularda ham bor. Qaysi mevalar bor Farhod aka? Mikrofon qo'lingizga oling. Olma, mevalarda olmalarda bor. Noklar bor. In vitro usulda Vitro usulda payvand tak tayyorlanib, ularga o'zimiz o'sha kerakli sortlarni payvand qilganmiz. Dastlabki meva nishona bormi yo'qmi? Ha, bor. Qanaqa? Hech nima deydi? O'sha chetda olmasdan qolishmaydi, juda chiroyli. Raqobat qila oladi. Ha. Sifatli, to'g'rimi? Yashang, shuni so'ramoqchi, shuni bilmoqchi edim. Endi yana bitta shu joyni to'ldiray. Xo'p, Abduxabor aka. Mayli, mayli. In vitroda ko'paytirilganda, ya'ni hujayralar asosida, hujayra muhandisligi asosida ko'paytirilganda bularni sifati ham qaytib keladi. Yutuq tomoni shu. In vitroda bir qancha afzalliklari bor. Ya'ni genetik jihatdan bir xil material olishimiz mumkin. Ya'ni o'sha bitta o'simlikni krimiski bo'ladimi, yoki gizella bo'ladimi, yoki ayva bo'ladimi, payvandakni olib kelib in vitroda ko'paytirsak, biz uni genetik jihatdan juda ham ko'p miqdorda yetishtirishimiz mumkin. Undan tashqari koeffitsiyenti juda ham yuqori. Boya Farhod akamlar aytdi, 10 sutik joydan ko'chat qilish o'rniga biz 55-35 metr kvadratda bemalol o'sha endi aklimizatsiya deydi, adaptatsiya qilish sharoitida ham ichish juda ham yaxshi. Mana hozir bizga qo'ng'iroq tinimsiz bo'layapti-da, SMS orqali iltimos qilamiz, bizga jo'natadi savollarini. Ular siz bilan masalan 2023 yil uchun shartnoma qilish imkoniyati hozir bormi, shugacha kunduzda yo'qmi? Bizaga hozir shartnoma qilsa 2024-ga yetkazib beramiz. Kelasi yilda 100 mingta, 150 mingta, 200 ming donagacha bemalol quvvatimiz yetadi bizada payvandaklar. Muhtaram do'stlar, e'tibor beryapsizmi? Agar siz 23-chi yilni avvalida shartnoma qilsangiz, 24-chi yilni hosilini, ya'ni ko'chatini ekish jarayoniga sizga ko'chat yetkazib beradi. Esingizdan chiqarmang. Shartnoma bilan ishlash sizni mehnatingizni, faoliyatingizni qaysidir ma'noda kafolatlaydi. Ya'ni oladigan ko'chatingizga bo'lgan ishonch, uni parvarishi, uni oziqlantirishi, hakazo hakazo jihatlarda hammasi ins bilan hamkorlikda, demak, olib boriladi. Mana Farhod aka bilan ishlagan singari, to'g'rimi? Xuddi shu bular ishlagan. Ana shu ma'noda yurtdoshlarimiz, demak, birinchi qiladigan ishi shartnoma tuzish. Shartnoma tuzish. Bu qanaqa ko'chat olishdan qat'iy nazar, to'g'rimi? Bizaga in vitro usulida yetishtirilgan ko'chatlarni olmoqchi bo'lgan odam xuddi shunday. Albatta shartnoma qilishi shart. Bog' bor. Va boshqa ko'chatlarga ham shunday, to'g'rimi? Mana hozir internet ma'lumotlarida ham ko'rdik. Internetda ham ko'p, mana Samarqandda, vodiyda ham shunaqa bo'lyapti. Qashqadaryoda shunaqa bo'ldi. Mana dedi, ular ko'chat olib kelgan chet eldan, chet eldan olib kelgan. Endi mana hozir 6-8 yilgacha ularda hosil yo'q. Ya'ni bular yovvoyi ko'chatlarni berib yuborgan. Xuddi shunaqa, agar bog' barpo qilmoqchi bo'lsa, ularni birinchi payvand taglarini ko'rish kerak.
Yani kasallikka zarar ko'rgandagi sho'rga chidamli bo'lgan payvandak zakaz qilish kerak. Siz nihoyatda muhim nuqtasini aytdingiz hozir. Xorijdan olib keladigan falon dollarga olib keladigan har bir tup ko'chat u payvandagi qanaqa bo'lgan, qanday sharoitda o'sgan, bizning iqlimga qay darajada moslashadi, hosil beradimi yo'qmi degan savollar hammasi ochiq qolgan. Ochiq. Sizlar bilan bo'ladigan shartnomalarda mana shunday masalalarda hammasi bandma-band ko'rsatib beriladimi? Ko'rsatadi. Bizda qachon meva berishi yoki qanday oziqlanishi mutaxassislarimiz bor. Ular yo'llanma beriladi. Qanday boqmoqchi, nima qilmoqchi? Va mablag'i ham kuymaydi. Yo'q, mablag'i ham kuymaydi. Misol uchun, keling endi force major sharoiti bo'ladi. Men hamma ishlab chiqaruvchilarda, dehqon xo'jaliklarida va hokazolarda shunda ko'chat ma'lum bir miqdori deylik. Osha ko'zlangan maqsadni bermadi yoki ko'karmadi. Misol uchun-da, shunda qanaqa o'zaro kelishuv ularga shartnomalarda ko'rsatiladimi, bormi? Bor, qo'shimcha. Yo'q, qo'shimcha agar force majorlar holatlar yuzaga keladigan bo'lsa, shartnomada keltiriladi. Ko'rsatiladi. Ko'rsatiladi. Agar ular tomonidan zarar ko'radigan bo'lsa, biz tomonidan bo'ladigan bo'lsa, ikkalasi kelishiladi. Biz tomonidan bo'ladigan bo'lsa, yetkazib beramiz qo'shimcha. Tushunarli. Bor, ikki beramiz, tavsiya beramiz qachon ikish vaqtida. Undan tashqari yana bitta nomni aytamiz. Gapirib ketsam, siz ham qo'shing, keyin siz davom ettirasiz. Shu yerda ikki og'iz gapirib ketsam, Abdurahmonjon, eng avvalambor chet davlatlardan kirib kelayotgan yoki o'zimizdan yetishtirib berayotgan o'simliklarimizmi, ularning barchasida asosan tuproq iqlim sharoitiga moslashish kerak. Chunki bizdan oladida fermer boradi ekan, lekin tuproq sharoitiga umuman aholi yoki fermer xo'jalik e'tibor bermaydi. Demak, o'sha bizdan olinayotgan har bir o'simlik, masalan, o'shani tuproq iqlim sharoiti ham bizda bordi. Masalan, olma ko'chatini olib boryapti, men domlalar aytdilar, mana hozir o'zlari ham ta'riflab ham berdilar. Sho'rga chidamli ular. Demak, o'sha payvand tagimiz sho'rga chidamli bo'lgandan keyin Sirdaryoga olib borib, xohlasin boshqa o'ziga umuman o'stiraman o'sha o'simlik degan kishi o'sha aynan o'sha g'azarab olmasiga payvand tagiga nima qilib foydalanib o'sha yerga eksa, demak u payvand tag o'ziga sho'rni olmaydi. Mana shu holatlarga ham e'tibor berish kerak. Yaxshi, fikringizni davom ettiring. Biz aytmoqchi edim, yaqinda o'sha respublikamiz davlat tashrifi bilan Koreya davlatida bo'ldik. 17-24 dekabrlarda Koreya davlatlarida qishloq xo'jaligida o'sha eminni qulpinaylarni yetishtirish bo'yicha bordik. Ya'ni rezavor mevalar bo'yicha. Ya'ni ular rivojlangan mamlakatlarda bular hammasi inditurga o'tib ketgan. Ya'ni o'sha oladigan qulpinayni yillik oladigan qulpinayni oldindan chamalab, ya'ni o'sha kilogrammidan yig'adigan hosiligacha bular hisob-kitob qilinadi. Hisob-kitob qilish uchun ular 1 yil oldin, 8 oy oldin zakaz berar ekan. Ya'ni o'sha qulpinay ko'chatini. Biz yana dehqonlarimizga o'xshab o'zini qulpinayni o'zidan ko'chat olinmas ekan. Bular har yili almashib yetkazib berar ekan. Demak, ko'chat yetishtiruvchilar alohida, yetishtiruvchilar alohida, meva yetishtiruvchilari alohida. Meva yetishtiruvchilarda o'sha Nanas hududiga bordik. Bir kunda 18 tonna qulpinayni qabul qilib, upakovka, ya'ni ular qadoqlab aholiga yetkazib beradi. Bizda ham rejamiz bor, o'sha texnologiya asosida qulpinaylarni, ko'chatlarni ham yetishtirmoqchimiz. Endi bitta gapda, xolis aytaylik. Marhamat. Qo'shimcha. Marhamat. Yetishtiriladigan ko'chatimizga talablar qo'yilgan. Xo'p. Ko'chatda ko'pgina ildizlari bir 30-40 ta turli meva turiga qilib ildizlari bo'lish kerakda, tepa qismida 6ta, 5ta, 6ta shoxlari shakllangan bo'lish kerak. Navdalar. Ha, u ko'chatlarimiz aynan mevalarni ko'chi ko'chat payvand qilib oddiy sharoitda agar payvand qiladigan bo'lsak, 3-chi yili biza ko'chatlarni borki, tayyor ko'chat qilamiz. 3-chi yili bu paytda ko'chat to'g'ridan-to'g'ri ko'chat emas, o'sha talablarga javob bergan, shakllangan ko'chatlar bo'ladi. Hozir mana telestudiyada ko'chatni turibdi. Shuni shakl berishini kesib ko'rsatib beraman. Kesib ko'rsatib berasiz. Marhamat, keling. Marhamat. Siz ko'rsatavering, ungacha biz Farhod aka so'rashyapti. Demak, to'liq eshitmay qoldik. Adresingizni takrorlar ekansiz. Tomoshabinlar iltimos qilishyapti. Takrorlab o'ring manzilingizni. Toshkent viloyati Quyi Chirchiq tumani madaniyat. Kesavering siz. Nusi, telefon raqamimiz 97-762-95-82. Yaxshi. Marhamat, siz ha gapirib tushuntiring-da. Mikrofonni kim ushlab? Farhod aka yordam bering siz. Billa-billa. Mikrofon tutib turing.
İldizimizde yakışısını ko'rsataylikdingiz da. Jamoliddin aka. Ko'chat bo'lgandan keyin albatta shakllangan. Yaxshisini ko'rsatish kerak va birinchi navbatda ildiz rivojlangan bo'lishi kerakda, yerga yaxshi moslashgan bo'lishi uchun. Mana shu ko'chat in vitro nima payvand tak shaklida yaratib parvarish qilingan. Payvand qilingan, past payvand tagimiz tepasiga payvand qilingan. Boya payvand ko'pchilik adashadi dedi, o'shanga gapirib o'tmoqchiman payvand qilingan nimasini. Xo'p. Payvand tak bilan sort va nimasidan ham farq qiladi mana. Masalan, nimalar bo'ladi? Tanadagi teks bo'ladi. Ko'tlog'ida. Ha. Teks bo'ladi, mana u g'idir-budir, mana o'zi yovayligi bilinadi endi. Keyin rangida ham farq qiladi. O'sha keyin ulanganda mana ulangan sortda mana shu yerda bo'rtib shishib turadi. Keskanda unaqa bo'lmaydi. To'g'ri teks ko'karib ketadi. Ulangani, ulanganini ajratish uchun mana shu yerda shishib turadi, mana bo'rtib ulangan. Mana shu holatda bo'ladi. Yaxshi. Endi mana ser tomir ekanda bu. Ko'chatni ekishdan oldin qaysi qismini qanday shaklda kesadi? Ko'chatni yerga qarab meva turi tanlanadi-da. Yerdan kelib chiqib o'sha meva. Keling, mana shu ko'chatni tanlangan deb qabul qilamiz. Yer tuprog'ini tanlangan, yer ham tanlangan deylik. Shuni qaysi shaklda kesamiz va qanday ekamiz? Bu yerda hozir kuchli bo'lsa, ani nima qilingan? Kuchli silneros deydi. Endi kuchli bo'lgan nimamiz, ko'chatimiz bu yerda shakl berish usuliga ham bog'liqda. Masalan, pakana bo'lishi mumkin, yarim pakana. O'shanga kelib chiqib, bu yerda hozir kuchli bo'lgani bo'lgan uchun ani qilib ko'rsatib beraman. Siz kesavering, mayli, ko'rsating. Keskan paytda mana shunga e'tibor berish kerak. Mana shu nimada nimasi qolmasligi kerak. Taqab kesilishi kerak. Tanaga qadab, asosiy navdaga taqab kesiladi. Agar kesilmasa mana shu yerda ko'karib chiqadi. Taqab kesing, kesolsangiz. Agar qaychingiz o'tkir bo'lsa. Kesildimi? Ha. Xo'p. Keyin endi qaysi qismidan kesamiz? Bu anon qilish ko'pchilik ayiydi, ko'chatni shoxini qoldirishga harakat qiladi. Bu nima qilmaslik kerak? Kuchliroq kesishga harakat qilish kerak. Chunki kuchli kessak, o'shanga yarasha kuchli rivojlanadi. Ko'proq kesish kerak demoqchisiz. Qayerdan kesish kerak? 45-50 sm o'lchab kesiladi. Masalan. Keyin mana. Keyin kesgan paytda qiya qilib kesiladi. Xo'p. Endi ko'rsating, qani qiya qilib ko'rsating. Qiya qilib kesiladi. Qiya qilib kesishdan maqsad o'sha bahorda bizda yog'ingarchilik ko'p bo'ladi. O'sha yomg'ir to'planib qolmasligi oqib ketish uchunda. Teks qilib kesilsa, shu yerda nima qilib yomg'ir yig'ilib, infeksiya tushib, kasallik zarar ko'rganda zarar yetkazadi. Oqib ketishi uchun qiya kesiladi demak, navdani. Mana shunaqa kesilsa Mana kesildi. Endi tomiri bilan bog'liq. Ildiz ekishdan oldin ildiz kesiladi. Birinchi ildiz kesiladimi? Ha, ekishdan oldin. Nega biz bu yoqdan boshladik? Endi kechib ko'rsatdingizmi? Bo'pti. Ildiz kesiladi, ekiladi. Ekilgandan keyin 2-3 kun o'tgandan keyin kesish kerak buni. Ildizni birinchi kesib bo'lgandan keyin 3 kun o'tish kerak-a? 2-3 kun. 2-3 kun. Chunki maqsad bu o'rnashib olish kerak. Yaxshi. Agar bu yerda kesib qo'ysak, bu yerdan bog'lanib ketadi. Keling, bunday javob beramiz. Ildizni kesdik va ekdik, to'g'rimi? 3 kun o'tgandan keyin yuqoridagi navdalarni kesar ekanmiz, to'g'rimi? Shundaymi? O'shani aytib tushuntirib bering. O'sha ko'chat ekiladi, ildizi kesib ekiladi. Ekilgandan keyin 2-3 kun o'tgandan keyin kesiladi. Buni bunaqa qilib kesishdan maqsad o'sha kesilgan joydan transferensiya bo'ladi, bug'lanish. O'sha transferensiya bo'lmasligi nima qilishi bu yaxshi o'rnashib olgandan keyin kesilsa, o'sha maqsadga muvofiq bo'ladi, ko'karib ketishga nima beriladi? Tuproq masalan, buni ekdiga tuproq bug'zagacha mana shu payvandtakkacha yetib kelish kerakmi yo payvandtakni ko'mib yuborsa ham hech narsa qilmaydimi? Bu ochiq qolish kerak. Payvandtak tepada ko'rinib turish kerak. Necha santimetr ochiq qolish kerak? Ha, hozir to'g'ridan to'g'ri ochiq qoldirmaslik kerak. Ko'miladi, o'zi yomg'ir nima bilan ochiladi bu. Mana shu yerga ekilsa nima qilsa ko'milsa, keyin yomg'irda nimada suv bo'lishi bilan ochiladi. Mana hisobini olish kerak. Demak, mana shu payvandtakkacha tuproqni berish mumkin. Keyin ma'lum biran hafta 10 kunda o'zi cho'ka boshlaydi tuproq. Tuproq cho'kadi yomg'ir bilan, nima qor bilan. Agar tuproqni zinchlab ayrim odamlarimiz daraxtni mustahkam bo'lsin deb atrofini mustahkamlab tepib qo'yadi-da, shunaqa dehqonlar ham, bobolar ham bor. Ana shundaylarga maslahat beraylik. Shunda mana bu payvandtak qismi ochiq turish kerak-a. O'sha nimadan keyingi holat shunaqa bo'lish kerak. Yoki ochilmay qolsa ochib qo'yish kerak. Chunki bu yerdan ildiz o'tib ketadi. O'zini ana yovvoyi holatiga. Yovvoyi holatga qaytishi mumkin. Ha. Bu yerda masalan bu kuchsiz o'sadigan payvand bo'lsa, bu yerdan ildiz chiqarib ketsa, kuchli o'sib ketadi keyinchalik. Yaxshi. Rahmat. Kesdingizlar. Ildizni kesib ko'rsating endi o'zingiz. Ildiz kesiladi. Bu yerda
ildiz kesişten maksat, mayda ildizimiz var, mayda soru uç ildiz dedi. Ben şurada ildiz ruvajlanadı, ben şurada ildiz çıkardı, soru uç ildiz. Bu asası azıqan yetkazı verildi, o şey soru uç ildiz. Kegin ruvajlanış devam eti uğradı. Ben şu an 3-300'den kesildi. Mesela bana zararlanganlardı. Optaşlanadı, zararlanganlardı. Yakşı, rahmet. Oturun joyingizga. Muhterem dostlar, mana marhamat, qo'shimcha fikringiz bo'lsa ayting. Hozir bular aytib o'tdi, mana ko'chat ekkanda ko'pchilik dehqonlarimiz, fermerlarimiz suv solib ekadi. Suv solib. Bu xato narsa. Ayrimlar arpa, bug'doy ham tashlaydi. Yo, ular mayli, suv solmasi kerak. Nimaga? Boshda tuproq bilan yaxshi presslash, ichida keyin suv solsa, o'sha ichidagi havo chiqib ketadi. Bilamizki, ildiz havoda o'smaydi. Kuruydu havada. Çünkü maslahatın başta yakışılıp, zişilip, tuprağı taşıyıp. Zişilip, tuprağı taşıyıp, bugünden ki su kuyuladı. Kiyin yana özü oturadı, ki yana üstüge tuprağı taşıyasa bulaydı. Rahmat, rahmat. Yende, oranı kelgende, yana savallarga müracaat kıp keteliği de köp savallar çüştü mene. Hazır oşa savallarda ketme ketliği de okuyumuz. Menge, delege, işleş, yok adı. Hop. Lekin joy yo'q ekan. Joyda hozir berishyapti. Xo'p. Keyingi savol. Salom, bizni yurtlarda zaytun daraxtini eksa bo'ladimi? Biz Farg'onadan debdi. Ikki og'iz gap bilan kim javob beradi? Zaytun daraxti sovuqqa chidamaydi. Shuning uchun mana hozir janubi hududlar Surxondaryoda ekildi. Bor, bog'lari bor. Demak, bu demak o'sadi, lekin sovuqda saqlab tursa, ekib o'stirsa bo'ladi. Lekin sovuq urib ketyapti. Bulardan boshqa usullarda, o'shani barigidan foydalanib, dorivor o'simlik sifatida zaytundan foydalansa bo'ladi. Yaxshi, rahmat. Endi keyingi savolimiz, assalomu alaykum. Men Xorazm sharoitida ekiladigan olma naviga qiziqaman deyaptilar. Demak, biz Hazoras olmasi hayvon taklari haqida gapirdik. Savolni, demak, buni qayerdan olish haqida so'rabdi. Qoradim, javob berib yuboring. Hayvon tak bo'l, ko'chat bo'ldi. Ha, shu hayvon tak ko'chatini hamma o'sha masalan olma Hazoras hayvon tagiga hamma olma navlarini ulasa bo'ladi. Bu tayyor ko'chat deyiladi. Bu odam mana agar ko'chat olaman desa, o'sha Xorazmda filialimiz bor, Urganch tumanida. Urganch tumanida filialga uchrash kerak. U yerda maslahat berishadi. Tajriba sizga ko'chat ham bor, maslahat ham berishadi. Tushunarli. Shu ko'chatlar Surxondaryo viloyati Termiz tumanida ham. Tak. To'g'ri aytayapti aka, tuproq analiz qilish kerak deb sizni savolingizni tasdiqlashibdi. Demak, Termiz tumanida ham eksa bo'ladimi deyapti. Siz aytgan aytgan usulda tahlil qilib bo'ladi. Respublikani hamma hududida ekish mumkin. Barcha hududlarga. Tushunarli. Endi yana Xorazm sharoitida gilos yetishtirish uchun payvantak so'rashyapti. Mavjudmi, bormi? Biz faqat gilosni olcha payvandini qilamiz. Bu payvand tomiri esa ojiz deyapti. In vitro usulda gilos yetishtiriladi. Yetishtiriladi. Payvantagi. Xorazm sharoitida tajriba qilinganmi yo'qmi? Xorazm sarayiga bir savolga men javob beray. Marhamat. Endi gilosni o'sha shurga chidamli payvantagi kerakda. Alik uchun eng yaxshi o'sha sharoitga chidamli o'zimizni yovoy olcha, olchaga gilosni ana qilinsa, o'sha sharoitda o'sog'ladi, hosil bera oladi. Demak, bu o'sha shurga chidamli bo'ladi. A gilosni o'zini urug'iniki payvant qilsa, o'sha sharoitga javob bermaydi. Shuning uchun olchadan qilish kerak. Endi olcha bilan gilosni tutishda muammolar bor. Payvandak sifatida, payvandak sifatida har kim ko'chat yetishtiruvchilar buni qilavermaydi. Shuning uchun albatta agar bizda mana shu in vitro laboratoriyasiga ana qilinsa, hozir zamonaviy o'sha past bo'yli gilosni gizilami? Gizila 5 degan ana shu payvandagi bor. Shularga ulab turib ana ko'chatini yetishtirish imkoniyati bor. Juda ham yaxshi. Endi mana o'rni kelganda javob berib ketavering. Uzum ko'chati ham bormi debdi? Uzum ko'chati bormi? Bizda yetarlimi? Uzum ko'chati bor. Bizda uni usti Akademik Mahmud Mirzayev biz bosh uni usti murojaat qilish kerak. Tajriba stansiyalarida uzum ko'chatlari bor. Yaxshi. Marhamat, fikringizni.
qo'shimcha qilmoqchi. Ha, marhamat. O'sha olcha ulanganda, olcha kichkina bo'lib, glos kattor ketadi. O'shani agrotexnikasi bor, o'zi texnologiyasi. O'sha olchani payvantakni yonidan 3-4 ta joydan tilib qo'ysa, u ham kattoradi, glos bilan bir xillashib ketadi. O'sha narsani qo'llasa bo'ladi. Mikrofonni mana shu singlimizga beringda. Siz glos bilan bog'liq masalada qo'shimchangiz bormi? Umuman shu turdosh invitro usulidagi. Ha, invitro bilan shu 2015-16 yillardan beri aynan glos ustida ilmiy ish olib boryapman. Bu bo'yicha men tayanch doktorantlik ishimi, hozirgi kunda fan doktorlik ishim yoqlash arafasidaman. Xo'p. Glosni bu ustozlarimiz aytib o'tishdi. Mana turli iqlim, tuproq sharoitlariga moslashuvchan payvantaklarni tanlash. Aynan hamma payvantaklar bizning laboratoriyada bor. Tajribalarimda 4 xil payvantakni sinadim. Ya'ni bulardan bittasi Gizela 5 bu pakana payvantak, Gizela 6 Cold Krimski 5 yarim pakana payvantak. Bularni o'sha Xorazm, Qoraqalpog'istonga ham biz joriy qilganman. O'zimni ilmiy tajriba ishlarimda. Qorozim Qoraqalpoq hududida. Ha, faqat ayrim natijasi qanaqa? Natijasi birinchi nishonasini ko'rdik. Ya'ni hosildorlik, ya'ni ularda o'tloq botloq tuproq bo'lganligi uchun sho'rlanish bo'lmagan, ya'ni kam sho'rlangan joylarda birinchi yili 3 kilogrammgacha, ikkinchi yil 5 kilogrammgacha hosil berdi. Bular Qoraqalpoq Xorazmda bularda Krimski 5 bilan Cold payvantagini berganmiz. Ya'ni bular yarim pakana. Yashovchanligi qancha yilga boradi? Yashovchanligi 15-20 yil. Yaxshi, rahmat. Marhamat. Xorazm Qoraqalpoq bilasiz, past tekislikda joylashgan, sizot suvlari yaqin. Bu glos bog'larini joylashtirgan paytda asosan sizot suvlarini ham hisobga olish kerak. Ya'ni 1.5-2 metr pastda joylashgan zonalarga glosni joylashtirsa bo'ladi. Yo'q, shundan yaqin bo'lsa sizot suvlari, 1.5 metrdan yaqin bo'lsa glos joylashtirmagan ma'qul. 1.5-2 metrdan pastda bo'lsa sizot suvlari shu joylarga joylashtirsa boya aytgandek 15-20 yil hosil olish imkoniyati bo'ladi. Juda ham yaxshi, juda ham yaxshi. Demak, muhtaram do'stlar, hozir bizga tinimsiz qo'ng'iroqlar qilib turibsiz. Endi bizga yozma ravishda savollaringizni beravering. Biz aytmoqchi bo'layotgan gaplarimizni, ko'plarini siz ilg'ab oldingiz degan umiddaman, lekin qo'shimcha qilmoqchimiz, in vitro usulida agar bog' qilmoqchi bo'lsangiz, xonadonda bo'ladimi, kattaroq maydonda bo'ladimi, institut bilan bog'langan holda, shartnoma bilan, tuproq sharoitini o'rgangan holda, yer osti suvi yuzaga qay darajada yaqin uzoqligini hisobga olgan holda maslahat bilan demak amalga oshiriladi bu ishlar. Madomiki biz bugun in vitro usulida ham, payvantak usulida ham yetishtirayotgan yaratmoqchi bo'layotgan bog'larimizni qanday usulda yetishtiriladi-yu, nimalar qilyapmiz degan savollarga ma'lum ma'noda javob berishga harakat qildik, lekin bu yerda hali gapiradigan gapimiz juda ko'p ekanligini sezayapman. Qo'ng'iroqlardan ham mana tinimsiz qo'ng'iroqlar esimizlar kelib turibdi. Ularni albatta o'rganamiz. Demak, sizlar bilan bo'ladigan ko'rsatuvlarimiz davom etadi. To'g'rimi? Bugun shu ko'chatni bizda bog'larimizdagi hosilni ko'chatga bog'liqligiga to'xtalib o'tdik. Endiki agarda bizning vazifamiz ko'chat ekilgandan keyin parvarish, ularda shu hosilni ko'p olish uchun agrotexnikaga yo'naltirilgan davomli bo'ladi. Agar eshitirish bo'lsa, shularni bo'lsa to'xtalsak yana ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Keling, mana shu bahor o'tguncha, ha, marhamat. Bitta narsani aytib o'tishimiz kerak. Bizning institutimizda aynan hozirgi olib borilayotgan yaqin oralarda, yana shu yillar atrofida biz tajriba olib bormoqdamiz. Aynan mana shu mevali daraxtlarga, uzum o'simligida biz toksik elementlarni ta'sir qilib, qaysi bir o'simlik qaysi toksik elementni o'ziga olmaydi, o'ziga qabul qilmagandan keyin o'sha ifloslangan hududlarda ham biz o'sha aynan qaysi element bilan ifloslangan bo'lsa, o'sha qarshi turuvchi, ya'ni o'ziga akkumulyatsiya qilmaydigan o'simlikni biz tavsiya etmoqchimiz. Yaxshi, rahmat domla. Ming afsuski, vaqtimiz juda kam qoldi. Agar sizlar qarshilik qilmasanglar, keyingi mana shu fevralni oxirrog'i, mart oylari, hattoki aprelda ham yana 2-3 ta ko'rsatuv tashkil qilsak, ma'qulmi?
Yaxshi. Muhtaram do'stlar, siz O'zbekiston telekanalida Agro innovatsiya talk show'sini tomosha qildingiz. Bu mavzuni biz demak yana davom ettiramiz. Ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'ling.